Assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, Chorva bozori akalar, biz video syomkalarimiz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida olib boryapmiz. Akalar, hafta kunida dushanba 6 oktyabr 2025-yil. Toza Qirg'iziston, Bishkek, Qo'ziston boqaman deganlarga borib o'ta bo'lakcha sortlardan kelib hurmatli obunachi. 2 dona birinchi partiyamiz, ikkinchi partiyamiz, xudo xohlasa puli yengilroqlar, tozalardan chiqadi inshaalloh. Hurmatli obunachilar, mana qo'zi qo'chqorlar, xudo xohlasa yemga ham tayyor, go'sht yo'nalish deysizlarmi, zot yo'nalishga, xudo xohlasa o'ta ideal darajada qo'zi qo'chqorlarimiz. Mana quloq tashlashlar ahamiyat berasiz narigisini. Hurmatli obunachilar, mana shuni xudo xohlasa mana shuni qulog'i 19 plus inshaalloh. Mana qulog'i ham o'zi aytib turib qo'ydi. Mana hurmatli obunachilar, mana ikkalasi ham o'ta ideal darajada. Mana hurmatli obunachilar, ikkalasi ham bor, qo'lga o'rgangan, xudo xohlasa o'ta yuvosh, bir birini suzishmaydigan bir qo'ra ikki dona zo'ridan kerak deganlarga, hurmatli obunachilar, shularga tavsiya qilib qolamiz. Ideallaridan so'raganlarga inshaalloh. Bo'ylari xudo xohlasa 80 plus minus. Inshaalloh, agar nima bo'lsa telefon qilasizlar, bo'ylarini tashlab berishadi. O'ta ideal darajada. Yosh oyliklari 9 oylik ikkalasi ham, xudo xohlasa 8-9 oylik. Mana shu quloq o'zim. Hurmatli obunachilar, mana xudo xohlasa yeb ichishi sog'ligiga bir hafta kafolatni beriladi. Mana bittasini juni olib qo'yilgan terigini. Xudo xohlasa ikkalasi o'ta ideal darajada. Xudo xohlasa qo'chqor qilib olib beraman. Mana quloq tashlashlarini ko'ringlar. Qulog'i 19, mana shuniki 10 12 18 chiqadi xudo xohlasa. Zo'ridan boqaman deganlar shular tavsiya qilaman. Hurmatli obunachilar, bizda ja ko'p cho'zolmaymiz. Narxi, eng asosiy narxida, hurmatli obunachilar, bo'ladigan narxi 10 million 500 ming so'mga Toshkentga доставка qilib yetkazib beriladi. Доставка miz mutlaqo bepul, aloqa chiqaverasiz. Telefon qilgan odamni ishi bitadi. Vodiydan so'raganlar ozma sayriga o'tib beriladi, hurmatli obunachilar, ko'p emas ammo. Telefon qilinglar, xudo xohlasa ish bitadi. Hurmatli obunachilar, mana ikkinchi partiyamizga borib, 4 dona yemga tayyoridan inshaalloh, xudo xohlasa bularni bunday разрез lar o'ta cho'tki, bittasini juni olib qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Hammasi xudo xohlasa badani ham zo'r, yurish turish sog'liklari o'ta ideal darajada. Hammasi zo'ridan boqaman deganlarga mana shu qo'zi qo'chqorlar tavsiya qilaman. Hammasi tikka dumba, разрез i bor. Xudo xohlasa mana qashqani ko'ringlar. Mana xudo xohlasa hammasi dumba zo'ridan. 4 dona, hurmatli obunachilar, xudo xohlasa idealdan boqaman deganlarga mana shular tavsiya qilaman. Mana hurmatli obunachilar, ko'rishlaring mumkin. Idealidan, zo'ridan boqaman deganlar mana 4 dona bir qo'ra qilib, xudo xohlasa go'sht yo'nalishga deysan, zot yo'nalishga, xudo xohlasa tushaveradigan sortlar. Inshaalloh. Hammasini yerishi sog'ligi o'ta ideal, o'ta udar, hurmatli obunachilar. Bular yosh oyligi 7 oylik, 7 oylikdan 9 oylikka doğru bor. Mana shu qo'zi qo'chqorimiz oqimiz 9 oylik bo'lsa kerak bo'lsa. Hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, mana hammasi o'ta ideal darajada. Bo'ylari 75 dan xudo xohlasa 80 ga doğru bor. Zo'ridan boqaman deganlarga qo'chqorlar tavsiya qilaman, hurmatli obunachilar. Xo'sh, bularni bo'ladigan narx, hurmatli obunachilar, 4 million 400 ming so'mdan распродажа, xudo xohlasa. Telefon qilgan odamga ozma sayraga o'tib beriladi. Ko'p emas ammo. Доставка miz Toshkentga mutlaqo bepul, aloqa chiqarasizlar. Videolarimiz xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammalarning chorvalarni shunday qo'llab nasib qilsin.